Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Namangan tumani Tepo'ron qishlog'idamiz mana, obunachilar. Arzonchilar, оптом chilar qishlog'ida. Mana bunday ikki dona qo'yimiz bor, obunachilar, mana. Akmaljon ukamiz xonadonidan keldik, obunachilar, mana. Assalomu alaykum, obunachilar. Xudo xohlasa, Doniyor aka, bugun 3-4 marta qo'y chiqaramiz. Haqiqiy toza arashan sovliqlardan chiqaramiz. Zo'rlaridan bor. Zo'ridan bor. Xudo xohlasa, bir dona bo'g'ozi bor. Qog'ozlar arashan sovliq, faqat чисто. Qog'ozlari qisir. Qisir. Qaysinisi bo'g'oz bulardi? Xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'rishsin, bitta-bitta tushuntirib o'tamiz. Zo'rlardan. Xudo xohlasa, molosh bo'g'oz. Toza soriq qo'y ekan ha bunisi, ha? Toza soriq. Simjun mana, obunachilar, mana o'zi to'kiladigan variantida mana, obunachilar, ko'ringlar. Toza simjun. Bunisi arashan ekan ha bunisi. Ha. Obunachilar, mana qaranglar, haqiqiy yuzlari ham bir juda chiroyli jonivor ekan mana. Haqiqiy qo'ylar haqiqiy yegantlaridan kelibdi mana, obunachilar, mashalloh, mana obunachilar. Bor deb qo'rqmay tavsiya qilaveradi. Mana, obunachilar. Buni tishi nechi tish ekan buni tishi? Buni tishi Quloqlari butun ekan mana, obunachilar, mana. Ko'rsatim. Quloqlarini qaranglar, yuzlarini. Mana bu tishi. Tishi endi to'rttaga chiqaryapti ekan, ikki To'rttaga tishda. chiqaryapti Ikki tish ekan obunachilar. Endi tishi yoribdi, obunachilar, to'rtinchisiga mana, obunachilar, ko'ringlar. Qo'ylar haqiqiy o'ta zo'rlaridan kelibdi mana. Bunisini tishi nechta? Bunisi to'rt tishga endi o'tdi. Mana, obunachilar. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mana. Olti to'rt tish. Quloqlari ham butun ekan deyarli, obunachilar, mana Hamma ko'ringlar. yo'q zo'r. Toza sori. Bunisi arashan ekan mana, obunachilar, mana. Arashan. Bo'ylarini o'lchab ketamiz, bo'ylarini. Xudo xohlasa, bu bo'ylarni o'lchab beramiz. Doniyor aka, buni bo'ylarini metrga qarab mana. Mana, obunachilar. Ko'ringlar bo'yini mana. 90 plyus o'zi. O'zlari. 80 plyus, 80. Mana, O'zlari obunachilar. ko'rib olishi olsin. Ko'ringlar, haqiqiy bo'ylari o'ta zo'r ekan. Uzunligini bir o'lchab ko'raylik. Uzunliklarini qaranglar, obunachilar, mana. Mana, obunachilar. Uzunliklarini haqiqiy metrajni qo'y ekan mana, obunachilar, mana. O'zim qo'shib bola olaman deganlariga bunisi hali tug'magan, qo'chqor ham qo'shilmagan. Hali tug'magan. Yo'q, umuman bola olinmagan. Xudo xohlasa, o'zim arashan qo'chqor qo'shib bola olaman desa, tayyor qo'shishga. O'zlari tarbiya olishlar ekan-da, zotga. Ha. Mana, obunachilar. Buni narxini qancha qo'yib ketamiz endi? Bu narxini so'mda qo'yamiz, xudo xohlasa 5,5 million so'm o't beramiz. Ha, azna xayri bor. Xayri bor, xudo xohlasa telefon qilishsin. O't Ishlari beramiz. bitadi. Toshkentgacha dastavka qilib beramiz. Toshkentgacha dastavkasi bor, azna xayri ham bor Toshkentgacha, ha? Xayri bor, o't beramiz. Alloh, obunachilar, mana. Qilishsa ish bitadi. Bunisichi, bunisi? Bu bo'g'ozimizni 5 million so'm qilib beramiz. 5 million so'm. Ha. Xayriga o'tib ham berasizmi buni ham Telefon azmas? qilishsa o't beramiz. Ishlari bitadi. Ha. Mana, obunachilar, buni ham bo'yni o'lchaylikchi, Navro'zbek. Mana, obunachilar. Qo'y qo'y. 85 chiqyapti. 82 olishaversin. 80 plyus deb beraverman mana. 80 plyus 80 plyus mana, obunachilar, mana. Bo'lsa shunchalar bo'ladi, xayr, obunachilar, mana ko'ringlar. Qo'ylar haqiqiy gegentlaridan kelibdi, obunachilar, mana. To'g'ridan boqaman degan akalarimiz yo'q. Maza qilib boqadigan obunachilarimizga mana qo'yda haqiqiy zo'rlaridan kelibdi, obunachilar, mana. Qo'yib beray bir oyoq qo'lni ham. Oyoq qo'lni ham bir ko'rishsa, obunachilar, mana. Qo'ylar eplash Qochib ketyapti o'ta. o'ta chors qo'ylar ekan, obunachilar, mana. Telefon qilib aloqa ochib qolsa ishlar ham bitadi, obunachilar. Xudo xohlasa zo'r. Ikkinchi partiyamizni boshladik endi. Ikkinchi partiyadan. Mana, obunachilar, ikkinchi partiyamizga toza soriq qo'ylarimiz chiqdi mana, obunachilar, mana ko'ringlar. Toza simjun o'zi to'kiladigan variantida, Toza obunachilar, soriq mana mana. ko'ringlar. Mana Yuzlarini qarang, yuzlarini buni. Mana. Haqiqiy tozasidan ekan. Tishini ko'rsatib o'tib ketay. Maza qilib Mana boqadiganlar. Mana. To'rt Tishini qarang, to'rt tishga endi chiqdi mana, obunachilar. Ko'ringlar, dumba boshlari ham tikka ayri dumbasidan ekan mana. Qo'ylar haqiqiy legendalaridan kelibdi mana. Obunachilar. Ko'ringlar. Bu ham 4 tish Doniyor aka. Bunisi ham 4 tish, ha? Bu ham 4 tish. Bular endi narxi qanchadan bular narxi? Bular narxinimi? Xo'p. Bular narxini 4,5 dan chiqarib beraman. 4,5 dan? 500 ming so'mdan. Sori sovliq haqiqiy. Xayri bormi ikkalasini oldim deganga? Buni oldim deganga o'tib beraman. Azna xayri bor. Xayri bor. Telefon qilib aloqa ochib qolasizlar, obunachilar. Mana buni haligi kechib qol tortishib o'tirish kerak, bo'ladiganini qo'yishyapti mana, obunachilar. O'z badani o'ta semiz. Realni oladiganlar telefon qilsa mana ishlang bitadi. Qo'ylar haqiqiy legendalardan kelib ukamizga mana, obunachilar. Ko'ringlar. O'zi to'kilishni boshlabdi mana obunachilar, qaranglar. Endi o'zi to'kilyapti mana obunachilar mana. O'zi to'kilyapti mana. Ko'ringlar, maza qilib boqadigan variantidan haqiqiy kelibdi mana. O'zim qo'chqor qo'shaman degan akalarimga rosa qo'chqor qo'shishga tayyor. Qisir ikkalasi ham qisir. Чисто Mana qisir. Obunachilar, chiroyli bitta qo'chqorni qo'shib, zotiqa bolasini olib yuraman degan obunachilarimizga qo'ydi mana, legendalardan keldi deydi obunachilar mana. Uchinchi partiyamiz ham bormi? Uchinchi partiyamiz yo'q, uchinchisi. Qolgan sotildi. Sotildi qolgani. Obunachi telefon qilyapti, sotilyapti. Sotildi obunachilar. Ha, o'zi klientlar menga tayyor turibdi. Menga qo'ydan uka topib bergin deb. Hozir bir ikki partiya bordi mana, kelib mana qilamiz, o'zi sotilib ketdi obunachilar mana. Telefon qilib aloqa chiqarsa, bo'ylarni o'lchab ketamizmi, realni bo'lsinmi? O'lchab ketamiz. Metrlarga jo'ra. Mana qo'ydi, qarang. Obunachilar, dumboshlarni ko'ringlar, haqiqiy mazza qilib havasga boqaman degan obunachilarimizga qo'ydi. Haqiqiy zo'rlaridan ketdi mana. Mana obunachilar, bo'yini qaranglar mana. Nechi? O'zlari ko'rib olish olsin. 80 plus da obunachilar mana. 80 plus. Bunisi ham bir xil bo'lsa kerak. Bunisi kattaroq ham shular, bunisi. Kattaroq shekilli. Mana obunachilar. Bu ham Ko'ringlar mana, 80 shu 80 plus da qo'ylar. 80 plusga olishaveradi. Ko'ringlar, haqiqiy qo'ydi, haqiqiy legendalardan ketdi obunachilar mana. Telefon qilib aloqa chiqarsa ishlang bitadi obunachilar. Oyoq qo'llarni ko'rsatib, o'ta baquvvat qo'ylar. Obunachilar Odam ko'ringlar. 3-7 ming darajada. Jonivorlar haqiqiy iliklari ham to'lgan. Zotga maza qilib boqaveraman degan qo'ylar zo'ridan ketdi mana obunachilar mana. Telefon qilishdan o't beraman 4,5danga. Xudo xohlasa Toshkentgacha доставка. Доставка si bor. Доставка si bor. Mana obunachilar. Oldim uka, o'zim qo'chqor qo'shaman sori desa, hisob. Yaxshi qo'chqordan bitta qo'shib bolasini olib yuravergan variantidan ekanda. Rosa yosh, rosa kuchli qo'ylar, 4-3ta. Obunachilar mana kanalga like bosib, otangga rahmat degan otasiga ming rahmat. Like bosib, uka rahmat, yana shunaqa qo'ylardan chiqar deydigan akalarimizga yana o'tib beraman telefon qilishi. 4 million 500 emas, 4 million 300 danga Ketaveradi ekan. ketaveradi. Otangga rahmat deb like bosib qo'llab-quvvatlab tursa bo'ldi. Bo'ldi, narxi Mana sinadi. obunachilar haqiqiy mana Xudo 4 million xohlasa 300 mingdan ukamiz qizib Keyingi ketdi safar o'zi mana. tuzatib turishsin, obuna bo'lib, zo'rlari chiqadi, sap-sariqlari chiqadi. Xudo xohlasa mana. Hozir kelyapti yo'lda. Bo'ldi obunachilar, video jo'natda kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.